Assalomu alaykum, aka ukalar, parvozlar, xayrli kun. Aka ukalar, oq qanot oq dumlardan 13 ta tuxum to'plangan ota onasidan, aka ukalar. Mana shu hozirgi tanachi jo'jalar 14 talik nokautchi oq dumlarni enalaridan tuxum yig'ilgan, aka ukalar, 13 ta. Mana, aka ukalar, tuxumlar свежий 13 ta. Juda ko'pchilik so'rayotgandi. Gruppaga tashlab qo'yaman, kimga nasib qilsa ham maza qiladi. Kimga nasib qilsa ham, aka ukalar. Mana, aka ukalar, 13 ta. Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana bu san'at asarlari nima deyapti, aka ukalar? Voy joningdan. Aka ukalar, bu hali nokautchi oq dumlardan. Yaqinda berganim ham, aka ukalar, Xorazmda qoyillatib yutdi-yu, bekorchilarni, akalarni, bekorchilarni ham tashlab beraman, aka ukalar. 14 ta jo'ja, aka ukalar. Bitta-bitta ham video qilib beraman. Jo'jalar, aka ukalar, mana bu to'rtinchisi. Kalla tomosha qilinglar. Pista tumshuqni ham, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Mana bular 45 kunlik jo'jalar, aka ukalar. Tomosha qilinglar jo'jalarni. Burgutni bolasiga o'xshaydimi, aka ukalar? Mana bunisi 4, aka ukalar, mana bu uchinchisi. Jo'jalarni qali polvonligini. Mana o'sha oqdumlarni повтор lari, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin, o'sha nokautchilar. Bu uchinchisi, aka ukalar. Aka ukalar, mana bu ikkinchisi. Tomosha qilinglar jo'jalarni, aka ukalar. O'sha oqdum nokautchilardan, aka ukalar, bu yilgi повтор lardan. Jo'jalarni qali choklarni ham kengligini. Kilolari ham, aka ukalar, 300 grammda. Voy joningdan. Mana bu ikkinchisi bo'ladi. Aka ukalar, mana bu beshinchisi. Bu kalla nima deyapti? Bular kallaga o'zi boshqatadi. Aka ukalar, tomosha qilinglar jo'jani ham, aka ukalar. Haqiqiy burgutni bolalariga o'xshaydi, jonivor. Bu beshinchisi, aka ukalar, jo'jani bitta obdon ham bitta ko'rib qo'yinglar, aka ukalar, bu jo'jani. Aka ukalar, mana bu beshinchisi, bu kallani qaranglar, jonivorni kallagini. Haqiqiy burgutni bolalariga o'xshaydi bu jo'jalar, aka ukalar. 45 kunlik jo'jalarni qaranglar, kattaligini, polvonligini jo'jalarni. Buni qaranglar, kalla edi. Voy joningdan. Mana, aka ukalar, bu oltinchisi. Jo'jani ham qaranglar. Aka ukalar, mana bunisi yettinchisi, aka ukalar, tomosha qilinglar jo'jalarni ham. Voy chotlarini ham qaranglar jo'jalarni. Voy joning sog' bo'lsin. Mana endi nima ko'ray. Aka ukalar, mana bunisi sakkizinchisi. Bu 50 50, aka ukalar. Quroq chiqishi ham mumkin, makyon bo'lishi ham mumkin, aka ukalar. Kimidir baxtida. Biz, aka ukalar, mana bunisi 10-inchisi, aka ukalar. Bu jo'jani qaranglar, aka ukalar, pista tumshuqligini. Voy joning sog' bo'lsin, bu jo'jalar qaranglar. Mana jonivorlar. Aka ukalar, bu 9 makyonchasi, aka ukalar, makyonlarni ham qaranglar, sifatligini, bedana parligini. Aka ukalar, mana bunisi 11-inchisi, kallani qaranglar, aka ukalar. Pista tumshuqligini qaranglar jo'jachani. Voy joning sog' bo'lsin. Mana jo'jalar, aka ukalar, absolyutniy tozani bolalarini qarang. Aka ukalar, 12-inchisi, aka ukalar, чистый burgutni bolalari, jonivorlar. Aka ukalar, mana jo'jalar 14 ta, aka ukalar. 3 dona makyoni bor, aka ukalar, 10 ta xo'roz. Tomosha qilinglar, aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Jo'jalar pahlavonligini ham qaranglar, aka ukalar, polvonligini jo'jalarni. Voy joning, любой ushlagani pahlavonda, buni qarang. Buni qaranglar jo'jalar. Onlar qaranglar. Voy joningdan, pilotkalarni ham qaranglar. Buni akalarni ham urushini tashlab beraman, tomosha qilasizlar.